kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 67 test geliy bilan qaysi gaz teng massada aralashtirilsa molar massa 7 gramm mol bol bo'ladi geliy va noma'lum gaz teng massada aralashtirilyapti aytaylik geliyni 1 molni massasi 4 gramm bo'lsa 4 gramm va 4 gramm o'sha boshqa gazdan Ikkalasining e umumiy massasi 8 gramm bo'ldi 8 gramm bo'ldi geliyni moli demak bir mol to'rt gramm geli demak bir mol bo'ladi to'rt gramm molga bo'ladigan bo'lsak agar bir mol chiqadi bu gazni maяр massasini bilmaymiz o'shag uchun buni molini ham topolmaymiz va molini noma'lum deb olamiz x shunda chiqishi kerak yetti endi bu tenglamani ishlaymiz mahrajini bu tomonga ko'paytirishga o'tkazaman 7 plus yetti k barobar 8. Bar bar bu yerdan chiqadi yetti x barobar bir x barobar demak bir 7. yetti demak ushbu 4 gramm modda 1 taqsim yetti mol bo'lgan 4 gramm modda 1 taqsim yetti mol bo'lgan mana bu yerda x mol deb olgudim bu moddani endi 1 mol moddani necha grammligini topsak bu gazni massasini topgan bo'laman demak bir 4 to'rt bo'lingan bir taqsim yetti agar biron bir moddani bir taqsim yettiga bo'lsanglar teskarisi bo'lib ko'paytirish bo'ladi ya'ni yettiga ko'paytirib qo'ygan hisoblanasizlar bu yigirma sakkiz gramm kelib chiqadi yigirma sakkiz gramm azotni demak malyar massasi ho'p ushbu masalani yana bir marta qisqacha tushuntirib o'tib ketaman to'rt gramm oldim ikkita gazdan va geliy o'shanda bir mol bo'ldi Aa, bu noma'lum moddani esa molini bilmadim nechi molligini chunki 4 gramm nechi mol kelishini bilmayman modda noma'lum bo'lganligi uchun agar malyar massasini bilganimda malyar massasiga bo'lib molini topardim lekin malyarn massasini bilmaganligim uchun molini x deb oldim bu ikkala moddani molini qo'shganimdan keyin umumiy mol chiqdi umumiy massani umumiy molga bo'lsam 1 molni massasi kelib chiqadi ya'ni mana shu 7 gramm bo'lish kerak demak bu maylar massa yettiga teng yi bo'lish kerakligi aytilgan shu tenglamani ishladim qachon demak mayyar massa yetti bo'ladi qachonki mana shu modda 1 taqsim yetti mol bo'lsa agar bu modda 1 taqsim yetti mol bo'lsa agar 4 grammi demak buni 1 molni massasi 28 bo'lishi kerak bu azot bo'ladi